Yo'q. Ey, odamga bunday sal odamga ham olasizlarmi? Ber onasi. Xursandmisan, chaqiraymi qirg'izchilarni? Chaqiraymi Bishkekchini? Menga qara, chaqiraymi Bishkekchini? Ey uka, yo'q narsalar, bobo qimmat bo'lib ketadi. O'ziga borguncha 14,5 ming bo'lib qo'yadi. Ber qiziqdi, qiziqdi chaqiray qirg'izchini. Menga qara, родной. Ey, noto'g'ri tushunaman. Noto'g'ri tushunyapman men. Tushunganim uchun 13,5 ming qildim-da, bir narsa deyman. Asal, asal pul deyapsiz, aka. Tushunmasa nima qiladi? 13,5 ming, uka. Bormi o'sha? Mana mana shu yerda uka, men hozir sen ham o'zing uzum olib chiqyapsan yo uzum olyapsan. 13,5 mingdan bozorda sotildimi uka bugun? Endi boshlanyapti. Qanday endi boshlanadi? 11da chiqaman bozorga uka. Borini yetavering, 13,5 mingdan sotilgan yo'q. Sot o'g'il bola, bolalar foydalansin deyish kerak. Qanday 13,5 mingga ber? Hasan Husanlarim olib chiqib 13,5 mingga sotib qo'yda qilyapti. Qara aka, mana shu uzumni dehqon o'zi ham 10 mingdan berganda ham mayli-da akajon, to'g'ri tushuning. Eshityapmiz biz ham jon uka, uni tushunyapman men ham. 10 mingdan uzumni, yaxshi uzumni olsang bo'ladi jon. Endi 13,5 mingdan qora aka bir narsa deyna, yo sotildim. Bitta sotilsa ham 14 ming olaman o'g'il bola. Bitta top menga 13,5 mingdan sotildi degan 14 ming olaman. Ey, menga qara. Jon aka, mehnat qo'yapti xolos. Menga qara. Xudo bilsin seni, men mehnat hamma. Menga qara. Ber chilangan barakang bersin. Ber. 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 Jon aka, mehnat qolib ketadi xolos. Qanday mehnat qolib ketadi? 13 700. Hech kim 13 700. Et baba, aka, et. Hali gaping det hozir ketdi. Hech kim qadriga yetmadi, beradi. Bu yerda yo'q, bari o'zimizni bolalar. Ber, gap yo'q, bu bozorini bersin degan. 300 so'm o'tib ber. Jon aka beradi. Yomon ekansan, ey. 300 so'm o'tib ber, o'g'il bolachilik ham. Bunday ko'rganimda qochib ketadigan qilib qo'yma, bezib. Keldan u berding. Ber o'g'il bola xursandchilik bilan. Ber. Ke Daryon o'g'li qalaysan? 13 700 qildim. Nima deysan bu? Ber mana shu bolani ham hurmatidan. Ber, ol aka, bering. Bozorga qarab turib aytyapti. Ber, ey bola, ber, qadringga yetsin. Bering endi shuncha odam Ey, beradi. Menga qara, ey. Ey bola, ber, bu bolachalarni qara, ol aka degan. Ol degan. Deng, ko'pchilik. Ey o'g'il bola, xursandmisan? Baraka topsin bo'lgan odam. Qil bitta telefon. Hali yordamchi bo'ladi, polichi desa ham shahar topolmas odamiga, uchinchi odamiga telefon qiladi.